Bag'dodliklar, kelinglar, Zamzam suv olinglar, Bag'dod umra karvoni. Qo'llaringga siqqancha olinglar mana, inshaalloh karim. Bag'dod umra karvoni uchun mana olinglar, Zamzam suvlar sizlar uchun. Sotamiz, ketamiz. Qo'llaringga, quchoqlaringga siqqancha olinglar, inshaalloh karim. Mana alhamdulillah, hojilarimiz mana Zamzam suvlarini olishlik uchun qaranglar mana. Bu faqat Bag'dod umra karvonida bu jarayon bo'ladi xolos. Rahmat. Qolganlarida bunaqa holat yuz bermaydi. Olinglar. Quchoqlaringga siqqanicha olinglar. Olinglar hammalaring mana bag'dodliklar uchun Zamzam suvlar. Alhamdulillah mana. Mana bunday chiroyli bozorlarni qilishlik Jidda aeroportida mana bag'dodliklarga. Olaveringlar, olaveringlar, quchoqlaringga siqqancha olinglar, bag'dodliklar. Inshaalloh, inshaalloh. Alhamdulillah. Alhamdulillah mana. Alhamdulillah mana.